O'zbekistonliklarga o'qishi va ishini davom ettirish uchun chet elga aviaqatnovlar orqali chiqishga ruxsat berildi. Maxsus komissiya qarori: O'zbekiston xalqaro aviaqatnovlari tiklanmoqda. Dollarning rasmiy kursi pastladi. O'zbekistonning ayrim hududlari o'rtasida poyezd qatnoviga ruxsat berildi. O'zbekistonda mashinada yolg'iz ketayotgan haydovchining niqob taqmasligiga rasman ruxsat berildi. O'zbekistonga Xitoy va Koreyadan kelganlar endi karantinga olinmaydi. Respublika maxsus komissiyasining navbatdagi axboroti e'lon qilindi. Unga ko'ra, O'zbekiston 15-iyundan xalqaro aviaqatnovlarni qisman tiklaydi. Xorijdan keluvchi reyslar ham yashil, sariq va qizil reyslarga ajratiladi. COVID-19 infeksiyasi bilan bog'liq vaziyat yaxshilanib borayotgan mamlakatlar bilan xalqaro aviaqatnovlarni qayta yo'lga qo'yish, shuningdek, diplomatik vakolatxonalar va konsullik muassasalari xodimlari hamda investitsiya loyihalari doirasida jalb qilinadigan xorijiy mutaxassislar faoliyati uchun zarur shart-sharoitlar yaratib berish maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda, deyiladi komissiya qarorida. 15-iyundan sanitariya-epidemiologik vaziyat barqaror bo'lgan davlatlar bilan aviaqatnovlar tiklanadi. O'zbekistonliklarga o'qishi va ishini davom ettirish uchun chet elga aviaqatnovlar orqali chiqishga ruxsat berildi. Respublika maxsus komissiyasining qaroriga muvofiq 15-iyundan quyidagi toifadagi shaxslarga aviaqatnovlar orqali sanitariya-epidemiologik vaziyat barqaror bo'lgan davlatlarga O'zbekistondan kirish va chiqishga ruxsat berildi. Xorijiy davlatlar diplomatik vakolatxonalari va konsullik muassasalari xodimlari hamda ularning oila a'zolari, investitsiya loyihalari doirasidagi O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan xorijiy kompaniya va boshqa tashkilotlar mutaxassislari, davolanish uchun kelayotgan, chiqayotgan shaxslar, xorijda yaqin qarindoshlari yoxud og'ir kasal bo'lgan qarindosh urug'lari mavjud bo'lgan shaxslar, xorijiy davlatlar diplomatik vakolatxonalari va konsullik muassasalari so'rovlariga asosan O'zbekiston orqali boshqa davlatlarga olib o'tilayotgan, tranzit harakatlanayotgan shaxslar, O'zbekistonda doimiy ro'yxatdan o'tgan xorijiy davlat fuqarolari, doimiy yashovchi fuqaroligi bo'lmagan shaxslar, shuningdek, xorijiy davlatda doimiy ro'yxatdan o'tgan O'zbekiston fuqarolari, shuningdek, o'qish va mehnat faoliyatini davom ettirish uchun fuqarolarga O'zbekistondan chiqishga ruxsat berildi. Bunda aviaqatnovlar sanitariya qoidalari va normalariga qat'iy amal qilgan holda tashkil etiladi. Bunda aviaqatnovlar sanitariya qoidalari va normalariga qat'iy amal qilgan holda tashkil etiladi. O'zbekistonning ayrim hududlari o'rtasida poyezd qatnoviga ruxsat berildi. Respublika maxsus komissiyasi qaroriga ko'ra, O'zbekistonning ayrim hududlari o'rtasida poyezdlar qatnovi qayta tiklandi. Toshkentdan Samarqandga Afrosiyob poyezdi qatnay boshlaydi. O'zbekistonda fuqarolarga qulayliklar yaratib berish maqsadida respublikada epidemiologik vaziyatdan kelib chiqqan holda sariq va yashil toifalarga ajratilgan hududlar o'rtasida sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy rioya etgan holda quyidagi poyezdlar tiklanishiga ruxsat berildi. Toshkent, Buxoro, Buxoro, Toshkent, Toshkent, Termiz, Toshkent, Toshkent, Xiva, Toshkent, Toshkent, Nukus, Toshkent, Andijon, Xiva, Andijon, Andijon, Buxoro, Andijon, Andijon, Termiz, Andijon. Bunda Transport vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik agentligi bilan birgalikda hududlardagi epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib poyezdlar qatnov rejasini belgilab boradi. Shuningdek, Toshkent-Samarqand, Toshkent yo'nalishi bo'yicha sanitariya-epidemiologik talablarga qat'iy rioya etgan holda Afrosiyob poyezdlarining qatnovi yo'lga qo'yilishiga ruxsat berildi. Yuqoridagilar bilan bir qatorda avtotransport vositalarida yolg'iz harakatlanayotgan haydovchiga tibbiy niqobdan foydalanmaslikka ruxsat berildi.
Eslatib o'tamiz, O'zbekiston temir yo'llari 23-mart kuni respublika bo'ylab yo'lovchi tashish faoliyatini to'xtatgan edi. 18-may kunidan Toshkent shahridan Navoiy, Buxoro, Qarshi shaharlariga Afrosiyod tezyurar poyezdi hamda Farg'ona vodiysiga temir yo'l qatnovi borishi va qaytishi yo'lga qo'yilgan edi. Dollarning rasmiy kursi pastladi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning 16-iyundan yangi kursini e'lon qildi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 1.29 so'mga pasayib, 1 dollar 10.151.90 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi 31.91 so'mga tushib, 11.424.95 so'mga teng bo'ldi. Rubl kursi ham 2.56 so'mga arzonlashgan va 1 rubl 145.39 so'mni tashkil etgan. O'zbekistonda mashinada yolg'iz ketayotgan haydovchining niqob taqmasligiga rasman ruxsat berildi. O'zbekistonda avtotransport vositalarida yolg'iz harakatlanayotgan haydovchiga tibbiy niqobdan foydalanmaslikka ruxsat berildi. Bu haqda 14-iyun kuni Respublika maxsus komissiyasi qaroriga asoslanib Telegramdagi kanallarda xabar berilgan. Avvalroq Toshkent shahar IIBB harakatlanib ketayotgan avtomobilda yakka o'zi ketayotgan haydovchining niqob taqishi shart emasligi, biroq yo'l chetida to'xtashi bilan yoki salonda boshqalar bo'lsa niqob taqishi shartligini ma'lum qilgan edi. O'zbekistonga Xitoy va Koreyadan kelganlar endi karantinga olinmaydi. O'zbekistonga sanitariya-epidemiologik vaziyat barqaror bo'lgan yashil reyslar Yaponiya, Janubiy Koreya, Xitoy va Isroildan oxirgi 14 kun ushbu mamlakatlarda bo'lib turgan kirib kelgan shaxslar karantin nazoratiga olinmaydi. Telegramdagi kanallarning xabar berishicha, bu haqda qaror Respublika maxsus komissiya tomonidan qabul qilingan. Ayni vaqtda kasallik infeksiyasi bilan kasallanish holatlari kamaygan. Sariq reyslar Yevropa Ittifoqi, Malayziya, Tailand, Singapurdan kirib kelgan shaxslar 14 kun davomida uy karantini nazoratiga olinadi. Kasallik infeksiyasi bilan kasallanish holatlari kamaygan qizil reyslar, evakuatsiya reyslari qolgan boshqa davlatlar, jumladan BAA, Turkiya, Eron, Afg'oniston, Rossiya va boshqa MDH davlatlaridan kirib kelgan shaxslar 14 kun davomida karantin nazoratida saqlanadi, deyiladi Respublika maxsus komissiyasi axborotida. Qo'shimcha qilinishicha, sanitariya-epidemiologik vaziyat barqaror bo'lgan va yaxshilanayotgan mamlakatlarda aviareys qatnovi kuniga qadar uzluksiz 14 kundan kam bo'lgan. Shuningdek, og'ir sanitariya-epidemiologik vaziyat saqlanib qolayotgan davlatlardan tranzit orqali kelayotgan shaxslarga O'zbekistonga kelish uchun aviabiletlar realizatsiya qilinmaydi. Avvalroq Respublika maxsus komissiyasining 14-iyun kuni e'lon qilingan qarori bilan O'zbekistondagi kuchaytirilgan sanitariya-gigiyena nazorati 1-avgustgacha amal qilishi, 15-iyundan boshlab esa o'zbekistonliklarning ish va o'qish maqsadida chet elga aviatsiya orqali chiqishiga ruxsat berilgani ma'lum qilingan edi. Assalomu alaykum. Siz hozir GS Cameraman kanalini tomosha qilmoqdasiz. Biz kanalimizda kunning muhim yangiliklari, dunyo xabarlari, kino olami va butun dunyo kriminal avtoritetga ega shaxslar hamda vor zakonlar to'g'risida ma'lumotlar berib boramiz. Jumladan oldingi videolarimizda Shayx Hamza, Kamchik Kalbayev, Vyacheslav Ivankov, Yaponchik, Yuldosh Ashurov, Batir Bukharskiy, Baxti Tashkentskiy, Dato Tashkentskiy, Guram Tashkentskiy, Ahtam Samarqandskiy, Gennadiy Karkov, Mongol, Vasya Birlyan, Mais Karapetyan, Shakro Maladoy, Lato Guli, Det Hasan, Ravshan Linkaranskiy, shuningdek Alisher Usmonov, G'afur Rahim va Salim Boyvachcha haqida qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berganmiz.